Bugünkü mavruzamızam asosan safar oyi haqida bo'lib, bundan muqaddam qilgan mavruzalarimizda xalqimizning xizmatida bo'lgan paytlarimizda, xonadoninglarda bo'lgan paytimizda safar oyi haqida ko'p ma'lumot berildi. Safar oyini fazilatlari to'g'risida gapirildi. Qancha gapirilsa ham, odamlarimizga qancha tushuntirishga harakat qilsak ham, lekin hali hamon safar oyi to'g'risida noto'g'ri xayolga borib yurgan, asossiz gaplarni gapirib yurgan odamlarni ko'pini eshitibmiz. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan bir muborak hadis borki, uch xil illat bor. Mana shu illatni mening ummatim hech qachon yo'qota olmaydi. O'zi bilan olib ketadigan illatlardan bittasi. Bulardan bittasi shumlanish. Shumlanish degan so'zning ma'nosi irim-sirimlarga sig'inish, irimlarga e'tiqod qilish, har xil asossiz gaplarga uchib ketib irim-sirim qilishni o'ziga odat qilishlik. Ikkinchisi hasadgo'ylik. Xudo bir insonga baxt bersa, darajasini ko'tarib qo'ysa, martabasini ulug' qilib qo'ysa, Xudo darajasini ko'targan inson, Alloh bir bandani martabasini ulug' qilgan insonga nisbatan hasad qilish, shunda hasadgo'ylikni ham inson hech qachon chasolmaydi. Uchinchisi bir narsani ko'rmasdan turib, ishlamasdan turib, biron bir narsaga guvoh bo'lmasdan turib ikkinchi odamni orqasidan badgumon bo'lishlik, yomon gumonda bo'lishlikdan ummatim o'zini hech qachon to'xtata olmaydi deb marhamat qilgan ekanlar. Endi mana shunda shumlanish, irim-sirimlardan bittasi safar oyida ko'p bo'lar ekan. Odamlardan eshitib qolamiz. Qoraka qizimizga xaridor kelib turibdi. Fotiha qilamiz desak, odamlar to'xtatib qo'ydi. Kim to'xtatib qo'ydi? Ko'proq xotinlarni gapirishadi. Onalarimiz, ahli ayollarimiz ustida gap bo'ladiki, safar oyida fotiha qilib bo'lmas ekan, yoki bo'lmasam yoshlarni to'yini qilib bo'lmas ekan, safar oyida tijorat qilib bo'lmas ekan, safar oyida o'zga bir xonadonga ko'chib bo'lmas ekan, safar oyida biron bir joyga niyat bilan safar qilib bo'lmas ekan degan gaplarni gapirayotganlarni ko'pini uchratyapmiz. Yoshlarni yo'lini to'sib qo'yayotgan odamlar, safar oyida to'y qilib bo'lmaydi degan gaplarni gapirayotgan odamlarni ko'pini eshitdik. Dalil so'rasangiz, bu gapirgan gapingizga hujjat bormi? Safar oyida to'y qilinmasin, safar oyida fotiha qilinmasin, safar oyida bir joyga ko'chilmasin yo safar qilinmasin degan gap bormi biron bir ilohiy manbada, yo hadisda, yo oyatda desa hech kim javob bera olmaydi. Shuning uchun bu gaplar noto'g'ri gapligini islom odamlarga tushuntirib, ya'ni imomlarimiz o'zlarini mavruzalarda ta'kid qilishadiki, mana hozir safar oyida turibmiz. Bu safar oyida asossiz gaplarni yurg'izmasdan, to'ylarni orqaga surib qo'ymasdan, bo'ladigan fotihalarni to'xtatib qo'ymasdan, yo oldimizda turgan ezgu bir ishni to'xtatib qo'ymasdan, oldinga qarab bemalol ko'yninglarni hech buzmasdan chiroyli suratda oq fotiha berib, bolalarimizni, qizlarimizni to'yini o'tkazish maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunga o'xshagan shumlanishdan bittasi, irim-sirimlardan bittasi, oldimizdan bir qora mushuk o'tib qolsa, bir odam yo'lda ketib turibdi-yu, oldidan bir qora mushuk o'tib qoldi. O'sha ojoyini kesib o'tmasdan orqasiga qaytib ketadigan odamlar bor. Niyat, ya'ni o'shanda holatdagi menga bir yomonlik bo'ladi degan qalbida shubha paydo bo'lib orqasiga qaytib ketadigan odamlar bor. Asr vaqtida qichqirgan xoroz bexosiyat bo'lar ekan. Asr vaqtida qichqirgan xoroz bir falokat olib kelar ekan deb uni kallasini olib tashlashga harakat qiladigan odamlar bor. Yo bo'lmasam ko'pincha janozalarda bo'lamiz. Bundan 2 yil muqaddam Mirzo Ulug'bek tumanidan Lunacharskiy mahallalaridan bittasida bitta akamiz dunyodan o'tganlarida janozani niyat qilganlar, siz o'qib bering, xo'p bo'ladi. Janozaga borib turibmiz, hovlida janoza o'qilay deb turibdi. Jamoat kutib qoldi. Nimaga? Guvazdador qidirib yurishdi, mix sug'radigan asbob nimaga? Rommi ko'chirish kerak ekan, kesakidan chiqarish kerak ekan, tobutni oynadan olib chiqish kerak ekan. Eshik turibdi-ku, nimaga eshikdan olib chiqmaysiz? Yo'q. Har bir mahallada bilimdonlar, chala mullalar, fatvo beradigan akalarimiz ko'p. Eshikdan olib chiqsa, orqasidan boshqa odamlarni ham ergashtirib ketar ekan-u,
oynadan tabut çıksa onu arkasından hiç kim ergeçmez eken degen ırım sırımlarını kılıp ahırda bizim yüzümüzde ayak tırap oynadan tabutta alıp çıkanlarını guvahı bulduk. Kud düşünürken ki ırım sırımlar adamlarımızı arasında hemen uçurup durgenliğine hemenler guvahı bulduruptular. Asassız bu sayem buram bir dalil hüccetke asaslanmagan bu sayem xuddi shu narsaga e'tiqod qilishda ayniqsa xotinlarimiz peshqadam bo'lib turganligini hammanglar yaxshi bilib turasizlar. Ko'pincha janozalarga borgan paytimizda guvohi bo'lib qolamiz. Janozaga borgandan keyin tobut chiqqandan keyin o'rtada ayollardan bittasi kassada suv olib tobutni orqasidan chiqqan odamlarni ayollarni yuziga suv sepib oxirida kassani yerga urib sindirish odatlari bor. Bu nima odat? Qanaqangi irim degan savollarni bersak, misoli shu mayitni orqasidan chiqqan odamlar kossa sinishi bilan uni ham qalbi sinadi-yu, mayitga bo'lgan mehri so'nib, ozgina o'zi soviydigan holatda bo'ladi. Shuning uchun shu ishlarni qilamiz degan gaplarni gapirgan odamlar bor. Vaholanki bu narsalar ham hech qanaqangi e'tiborli kitoblarimizda biron bir dalil hujjatga asoslangan emas, noto'g'ri gaplardan bittasi. Mana shunda shumlanish shu holatlarda odamlarning orasida irim sirimlarga berilib ketish hozirgi kunda kuchayib ketgan. Endi holatda shunda bir holatlar bo'ladiki, mana bu hadislarga bir nazar soladigan bo'lsak, Abu Hurayra roziyallohu anhu payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilgan hadislarda kasalni yuqishi yo'q debdilar. Shumlanish, ya'ni irim qilish yo'q. Qushlarni ruhga aylanib uchib yurishi yo'q. Safar oyida irim qilish yo'q debdilar. Endi bu hadisni shunda tushunish kerakki, hasal kasalni yuqishi yo'q degan gap kasalni yuqishini inkor qilingan bu hadisdan tibbiyot olimlarining mutaxassislarini ta'kidlashicha kasallik jonlik mikroblardan tashkil topib, insonning ko'ziga ko'rinmasa ham, tanadan tanaga ko'chib, tanadan tanaga ko'chgandan keyin o'sha kasallikning alomatlari, belgilari boshqa odamda paydo bo'lar ekan. Lekin shunda insonlar ham bo'lar ekanki, kasal odamlarning orasida yursa ham, kasallikka mubtalo bo'lgan odam bilan birlagandan o'tirib, ovqat tanovul qilsa ham, bir o'rinda yotsa ham shuni tanasiga o'sha kasal ta'sir qila olmas ekan. Agar Alloh xohlasa, o'zi saqlayman desa, mana shu kasalni daf qilaman desa, Xudoning o'ziga oson ekan. Shuning uchun bu hadisda aytiladiki, kasalni yuqishi yo'q. Agar Alloh xohlasa, shu bandaga shu narsa o'tadi. Xudo xohlamasa, bu narsani hech qachon ta'siri bo'lmaydi. Ya'ni bu narsa unga ta'sir qilmaydi degan ma'noda bu hadis keladi. Ikkinchisi, qushlarni ruhga aylanib uchishi yo'q. Bir xil odamlar, bir inson o'ldirilsa, bir insonni bir odam o'ldirdi, qotili bo'lib qoldi deylik. Shuni uchib kelgan qushlarni ko'rganda ruhi qushga aylanib keldi. Har kechasi kelib, tinchlik bermasdan uni ruhi qushga aylanib qoldi-yu, o'ldirgan qotilini qonini ichishni talab qilib turibdi. Qachon shuni qotilini o'ldirsak, qonini ichirsak, bu qushlar bu narsadan to'g'zini to'xtatadi degan xayolga borib, qotilidan borib qasos olishga harakat qilib, uch kundan alangalar paydo bo'lib, ikki o'rtada katta bir janglar paydo bo'lib ketganligi. Yo bo'lmasam xuddi shunga o'xshash bir kapalak xonadonimizga kelib qo'nib qolsa, otamni kapalagi keldi, onamni kapalagi keldi, arvoh kapalak uchib keldi degan xayollarga borib, har xil holatlarda yig'i-sig'i qilib yuboradigan odamlar, shunga e'tiqod qilib sig'inib ketadigan odamlarni borligi ham bugungi kunda muhtaram birodarlar hammamizga siramas. Shuning uchun bunaqangi irim sinimlardan o'zingizlarni to'xtatib, hali aytib o'tganimizdek, bandani boshiga nima keladigan bo'lsa, yaxshilik ham yomonlik ham Allohning irodasi bilan bo'ladi. Allohning izmi bilan bir bandaga bir balo kelsa, Xudoning izmi bilan bo'ladi. Shunday paytda har xil gaplarga uchib ketmasdan Allohdan panoh tilab, duo qilib, irim sirimlarga berib ketishmaslik mu'minlarning o'ziga xos bo'lgan odatlardan bittasi ekan. Endi yana shunga o'xshash holatlardan bittasida Hazrati Anas bin Malik rivoyat qilgan hadis.
Cenab Peygamberimizden Hazreti Enes binli Malik rivayet kılıp eydediler ki, yani irim kılış yok. Lekin tefaul beni aceblendirir digendir. Şunda sahabelerden birileri saval kılıştı. Ya Allah'ın Resulü, irim kılış yok eken. Tefaul degen neme ozildiler? Tefaul degen söz, bir yaxshi gapini gapirib insonni dilini ko'tarib qo'yishlik, vaqtini xushlab qo'yishlik. Odam bor, bir kasal odamni oldiga kirsa undan battar kasal qilib qo'yadiganlar bor. Ancha rangingiz ketib qopti, so'lib qopsiz. Oldingi xolis yo'q. Juda ham yotib qopsiz, kasal sizni yengib qo'yibdi desa undan battar kasalga chalinib ketadigan odamlar bor. Lekin bir xil insonlar bor. Shifoxonalarga kiradigan bo'lsak shiorlarni yozib qo'yishadiki, insonni so'zi davolaydi degan gaplar bor. So'z bilan odamni davolab qo'yadigan insonlar bor. Tafovul deylar ekan shu narsani nomi. Yaxshisiz. Oldingi holatdan juda o'zgarish katta bo'pti. Dard bu mehmon bugun keladi, ertaga ketadi. Oldizda bo'lib turgan yomonlikdan qo'rqmang. Alloh o'zi panohida asriydi. Degan yaxshi bir gaplarni gapirib, odamlarning ko'nglini ko'tarib qo'ysa, onu dardidan xalos bo'lishiga imkon top qo'ygan bilan barobar bo'lar ekan. Shu bilan birgalikda irimlarni hammasini ham yomon deb bo'lmaydi muhtaram birodarlar. Tafovul yaxshi irimlarni ham o'zini ichiga olar ekan. Misol uchun otalarimizni davrlarida bir odat bo'lgan ekan. Shu odatlardan bittasi qachon kuyovlar sarpo kiygan paytda hozir yo'qolib qoldi bu irim. Ko'pchilik duo talab qilar ekan. Siz sarpo kiydingiz. Kuyovni duosi ijobat bo'ladi. Farishtalarning nigohi sizga tushib turgan. Yo'lingizga qanotini yozib turgan bir payt. Endi bir duo qiling deb. Dardga chalinib qolgan odamlar dardiga shifo talab qilar ekan. Yo bo'lmasa farzand talabida yurganlar farzand talabida duo olishar ekan. Kuyovlarni qo'liga bolalarni berish odati bor. Irim sinimlardan bittasi. Ya'ni bu irim sinimlardan bittasi qo'llariga bolalarni berishi shu go'day bolalar ham voyaga yetib ulg'ayganda shularga o'xshab go'shangalarga kuyov bo'lsin. Kuyovlik sarposini kiysin degan niyatda irim qilib shu odamlarni qo'liga berish ham bu tafaul. Yaxshi niyatda, yaxshi amalda, yaxshi maqsadda qilingan irimmi bu yomon irim deb bo'lmaydi. Yo bo'lmasa muhtaram birodarlar qari odamlarni ko'rgan paytda jamoatda yuramiz. Bir xil tabarruk otaxonlarimiz bor. Qo'llarda tutib yurgan dastirmonni qo'limizga berishadi. Bolam, bizni yoshimizga yetib yuring. Mana o'zingizni tellaringizni artib foydalanib turing. Tabarruklik sizga ham nasib etsin. Bizga o'xshab pir badavlatlik qarilikka Alloh bersin deb yaxshi irim bilan beradigan odamlar bor. Yaxshi bir ot mingan odamni ko'rganda, yaxshi kiyingan odamni ko'rganda, pir badavlat bo'lgan, farzandlaridan tingan, ahli solih, ahli ilm, ahli taqvo odamlarni ko'rganda, shu insonlarga o'xshashni niyat qilib, shu odamlardan bir narsani olish, bu yaxshi niyatda qilingan irim bo'ladi. Buning otini tafovul deylar ekan. Yaxshi niyatda, yaxshi maqsadda irim qilish bu islomda joiz bo'lgan amallardan. Hali aytganimizdek, yomon irim qilishlik safar oyi deb, safar oyida to'ylarni to'xtatib, mana shu safar oyida bo'ladigan ezgulikni to'xtatib qo'yishlik musulmonlarning e'tiqodiga zid bo'lgan amal. Safar oyida nima uchun to'y qilinmaydi? Safar oyida nima uchun farzandlarimiz mana shunda aqiqalar qilinmaydi? Degan savollarni bersak, ayrim onalarimiz, ayollarimizdan shu javob bo'ladiki, safar oyida bir farzand dunyoga kelsa, otam ham safar, men ham safar deb niyat qilar ekan, ota ham ketar ekan, farzand ham ketar ekan. Safar oyida qilingan to'yda bir xosiyat bo'lmas ekan, karohiyat bo'lar ekan degan gaplarni gapirganlarning guvohi bo'ldik. Payg'ambarimizni eng yaxshi amallari safar oyida bo'lgan ekan. Jihodda qo'llari baland kelgan oylar ham safar oylarida bo'lgan ekan. Ko'p payg'ambarimizga vahiy qilingan oyatlar mana bu safar oylarida nozil bo'lganligi, safar oylarida ko'p sahoba ikromlarning duolari ijobat bo'lganligi, safar oyini fazilati ulug'ligi haqida kitoblarimizda dalil hujjatlar keltirilgan. Shuning uchun bu oy to'g'risida mana baqadri imkoniyat ma'lumot berdik. Shu eshitgan gapinglarga onim bo'ldinglar. Eshitib turibsizlar. Eshitganinglarni oborib yetkazish sizlarning bo'yninglardagi vazifalardan bittasi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam bir narsani ko'rsangiz shumlanmasdan, ya'ni irim qilmasdan quyidagi duoni qiling. Ey Alloh,
Yaxshiliklarni faqat o'zing keltira olasan. Yaxshilik faqat o'zingdan. Yomonliklarni daf qilish ham faqat o'zingning qo'lingda. Yomonlikni faqat daf qiladigan o'zingsan. Kuch quvvat ham faqat sendadir. Mana shu duoni qilib Allohga iltijo qiling degan ekanlar. Bugun mavizamizni muxtasar qilar ekanmiz. Yaratganni dargohiga bir duo qilaylik. Ya Rabbim, Allohim, yaxshilik faqat o'zingni qo'lingda. Yaxshilikni keltirish, bir bandanga yaxshilik qilish o'zingni izmingda. Bir bandangni martabasini ko'tarish, darajasini ulug' qilish, ilmi rabboniy, ilmi nafi ato qilish, aziz qilish o'zingni qo'lingda. Parvardigor o'zing yaxshiliklarni bizlarga ato etgin. Parvardigor yomonliklarni daf qilish o'zingni qo'lingda. Tikilgan baloni daf qilish, yo'limizda turgan falokatlarni yo'qotish o'zingni qo'lingda. Bizlarni yomonliklardan saqlagin. Amin deb dargohingga qo'l ko'tarib turgan, juma namozida hozir bo'lib turgan bu bandalaringga tikilgan balolarni o'zing daf qilgin. Hammamizni o'zing aziz qilgin, xor qilmagin. Ustun qilgin, ostun qilmagin. Kuch, quvvat, qudrat sohibi o'zingsan. Bu narsalardan bizlarni begona qilmagin. Allohu akbar, Allohu akbar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.